Assalomu alaykum YouTube kanalimizning hurmatli obunachilari, aziz do'stlar. Xo'p, mana bunaqa оптом joyidan chiqarib ber degan akalarimizga bugunga 10 dona o'zimizni qo'ramizdan chiqyapti, xudo xohlasa. Xo'p, videoni oxirigacha ko'ringlar, yoqqan degan umiddaman. Bular soni 10 dona, yeb ichishiga, sog'lik salomatligiga 100% garantiyasi bor. Yosh oyligi 7 oylik 7 oylik qo'zi qo'chqorlar. Zo'rlardan keldi. Yemga tayyorlardan. Oldiga yem chachib qo'ysalaring bo'ldi. O'zi yeb, qorinini to'ydirib olib yotaveradi qo'chqorlarimiz. Xo'p, manzil Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'i turibmiz. Mana top joylardan so'ragan akalarimizga qo'ylarni arzon narxlarda chiqarib berib turamiz. Pullari yengil xudo xohlasa. Puli yengil. Nechi puldan puli? Puli 4 million 700 mingdan dastavkasi vodiy bo'ylab. 4 million 750 ming so'mdan 700 ming so'mdan dastavkasi vodiy bo'ylab uyushtirib beriladi akalar. Badani semiz hammasini. Badani semiz. Qo'chqorlar zo'rlaridan so'ragan akalarimizga mana bunaqa zo'rlaridan chiqarib berib turamiz, xudo xohlasa. Bundan oldin kanalga obuna bo'lib, layklar bosib tursalaring, ular mana bunaqalardan chiqadi, xudo xohlasa. Hammasi zo'r, toza. Sori. Ular qayda qo'ydi? Ular Vohani qo'ylarimi? Qashqadaryo. Qashqadaryodan keldi. Qashqadaryoda qo'yiladi, xudo xohlasa. Yemga tayyorlaridan. Badan qara, hammasi zo'r, dumbalari zo'r. Badallari qurbonlikqa tayyor bo'laveradi, xudo xohlasa. Yeyish ichishlarga 100% garantiyalari bor. Nomerlarimiz 93lik 492 29 33. Qisqa raqamga aloqaga chiqaverasizlar. 24/7 aloqadamiz. Narxlari sog'lom o'ynab turgan. Narxlarni 4 million 700 ming so'mdan vodiy bo'ylab dastavkasi ichida qilib beramiz. Kelishamiz, tanlab olishsa, xudo xohlasa. Tanlab olishga bo'lsa kelishamiz. Akalar, onlayn savdomiz yo'q. Tepasiga kelib, ko'rib, savdo qilib ishni bitiramiz akalar. Onlayn savdoda ish bitmaydi. Ay jonivorlar, ay jon. Yeyishini ko'ryapsizlar. Zo'rlari hammasi. Egizib ko'ryapsiz? Ay yeydi bular. Yeyishini ko'ryapsizlar akalar. Yeyish ichishidan u hech halig'inaqasi yo'q. Bu birinchi partiyasi bor, yana biz ikkinchi partiyasi bor, kattaroqlari. Partiyasi kattaroqlaridan akalar. Bu birinchi partiyasiga, ikkinchi partiyasiga bundan ancha kattaroqlaridan. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar akalar. Mana yurishlar qaranglar akalar, mana. Gavhar. Aloqaga chiqqan odamni ishini bitiramiz, xudo xohlasa. Instagramda. Mana akalar ikkinchi partiyasiga kattaroqlaridan so'ragan akalarimizga katta-kattalaridan xudo xohlasa. 8 dona bunisi. Bunisi 8 dona. Mana. Yeyish ichishiga, sog'lik salomatligiga 100% garantiyalari bor akalar. Mana yeyishlarni ko'ryapsizlar akalar. Bular ham Qashqadaryo. Qashqadaryo bular. Qashqadaryoni o'zidan kelgan qo'chqorlar. Bular ham qo'zimi, eshakmi? Bular ham qo'zi ham. Qo'zi qo'chqorlar. Yemga tayyor variantlardan. 80 plus bo'yi ham. Bo'ylari 80 plus. Qo'ylar zo'r, kattalari ham bor. Qo'ylar qaranglar akalar. Mana. Qo'ylar qarang. Nomerni qaytadan aytib o'tamiz akalar. 93lik 492 29 33. Qisqa raqamga aloqaga chiqaverasizlar akalar. 24/7 aloqadamiz. Ular narxlar nechi puldan? Ular narxlar 5 million 700 mingdan qidiramiz xudo xohlasa. 5 million 700 ming so'mdan. Доставка si? Доставка si juda vodiy bo'ylab. Доставка si vodiy bo'ylab, akalar, kuchli beriladi. Yani bo'ylari zo'r. Bo'ylariga, turishlariga qaraganda, akalar. Xo'p, akalar, onlayn savdomiz yo'q, tepasiga kelib ko'rib ishni bitiramiz. Onlayn savdoda ish bitmaydi. Mana, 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 mana. Mana, mana, mana. Mana, akalar. Yaxshi gapir, tanlang. Xo'p, akalar, tanlab olishga bo'lsa, Плюс minusi bor. Плюс minusi bor. 5700 dan оптом iga tanlab olishga плюс minusi bor, akalar. Mana, buni qo'ydi, qarang. Aloqaga chiqarasizlar. Mana, buni qo'ydi, ko'ring. Mana bu qo'ydi, qaranglar. Mana. Hisori. Xudo xohlasa, qo'ylar yeyish ichishi joyida ekan, akalar. Yeyish ichishidan umuman xavotir olmaysizlar. Dumbalarni qarang. Voy be. Dumbalarga qaranglar, akalar, bo'ladi. Qurbonliqqa zo'r bo'lib qolgan qo'ylar bular, xudo xohlasa. Qurbonliqqa yemga hozir yemga tayyor. Qurbonliqda qo'ylar to'la bo'ladi, xudo xohlasa. Mana. Hozir so'radigan bo'ladi. Akalar, videoni shu yerda davom tugatamiz. Sog' salomat bo'linglar.